har juma hali tong otmasdan Ishtixon va Payariq tumanlari tutashgan bu joy odamlar bilan to'ladi. Atrofdagi o'nlab qishloqlardan kelgan yuzlab odamlar tuproq ko'chalar oralab Orlot qishlog'idagi masjid tomonga oshiqadilar. Ammo ilk manzil masjid emas, balki uning yonidagi maydon. Bu yerda har juma sahardan yirik bozor bo'ladi. Biz erta kelgan bo'lsak-da odam ko'p. Savdogarlar qo'li-qo'liga tegmasdan savdo qilmoqda. Ayniqsa, dehqonlarning bozori chaqqondek. Ayrimlar bozor ochilgandan beri o'tgan 15 yil davomida shu yerdan rizqini terayotganini aytadi. Nigarova bilan boshlaganman. So'ng Moskvich oldim, undan keyin Damas oldim. Mana shuni orqasidan kunimiz o'tib yotdi. 15 yildan buyon tijorat ishlarini yurgizaman. Ishimiz yaxshi. Mana shu ishimizni nima rivoj. Xalqqa astoydil xizmat qilamiz. Xalq uchun. Kartoshka, sabzi, pomidor, mana shu yerga tirlabga chiqadigan narsalarni sotamiz albatta. 15 yil oldin bu bozorga qarab bo'lmas edi. Mana ishchilarimiz bozorni dahshat juda yaxshi qilib qo'ydi. Bu bozorga 10 ga yaqin qishloqlardan odamlar keladi. Uzoqlardan kelgan xaridorlar bir haftalik asosiy oziq-ovqat mahsulotlarini shu kuni olib ketishadi. Ammo bu yerning yuragi oziq-ovqat bozori emas. Samarqand mayizi. Ko'pchilik bu bozorga aynan mayiz sotish yo olish uchun keladi. Oilalarning asosiy daromadlari uzum, mayizning ortidan. Mayiz oldi sotisi bilan shug'ullanuvchilar tong sahar hali xoroz qichqirmasidan masjid yonidagi katta maydonda jamlanadi. Mayizchilar tong otmasdan mahsulotini sotgach, keyin o'zlari uchun boshqa narsalarni sotib olishadi. Shu sababli mayiz bozori erta tugaydi. Bu bozorda o'ziga xos ko'chma ovqatlanish tizimi ham paydo bo'lgan. Boshqa bir ko'chada tarvuz qovun savdosi avj olgan. Narroqda boshqa meva sabzavotlar. Dehqonchilik mahsulotlarini olib sotarlar emas, dehqonlarning o'zlari sotishadi. Bu bozor endi qarang, men kelganimga 30 yil bo'lyapti, tushganimdan keyin tushganimdan. Shundan beri bozor bor. Bu qavatsiz 30 yildan berimi kelcha bo'lib tushib kelganman, shundan beri bozor bor. Ana bu yerga chiqaman bozorni. Men pomidor bozorini yetishtiraman, olib kelaman dehqonchiligimda. Yaxshi bozorda. O'zingiz yetishtirib o'zingiz. O'zim yetishtirib o'zimiz olib kelamiz. Endi men olmaman. 15 yildan beri chiqayotgan bo'lsak, bozor kengaydi, chiroyli. Oldin katta kichkinaroq edi. Endi hozir kengaydi bozorimiz. Yaxshi. Savdolarimiz yaxshi bo'lyapti. Men dehqonlar olyapti, narsalarimizni ko'ryapti. Sotib ketaman shu bir bozorni. Hech narsa qolmaydi bozorda. Hech narsa qolmaydi. Yaxshi. Gavjum bozor tushga yetar yetmay siraklashadi. Aksar sotuvchi va xaridorlar bozor maydoni yonidagi masjidga juma namozi uchun kirishadi. Aftidan hammasi bozorning juma kuni bo'lishi ham, sahar ochilib juma namoziga qadar ish tugatishi ham bejizga emasdek.